Valla savol bergan shuni berib turayman. Xo'p. Xo'p, savol. Nimaga Imom Buxoriy rahimahulloh Abu Hanifa rahmatullohi alayhidan hadis rivoyat qilmagan? Bu savol berish. Xo'p, nimaga Imom Buxoriy rahimahulloh Abu Hanifa rahimahullohdan hadis rivoyat qilmagan? Degan savol. Qisqarog'i Abu Hanifa rahimahullohni hadis ilmida ishonchli deb bilmagan. Imom Buxoriyning o'zlarining qarashlari bu. Bu bilan Abu Hanifa rahimahullohning fiqhda mujtahid ekanlari, hadisda kuchli zot ekanliklariga ta'na yetmaydi. Imom Buxoriyning shartlari shunaqa. Agar biz Imom Buxoriy Abu Hanifadan hadis rivoyat qilmagan degan mavzuni Abu Hanifaga ta'na sifatida ishlatadigan bo'lsak, unda Imom Buxoriyga ham ta'na bor. Nimaga? Chunki Imom Muslim Imom Buxoriydan birorta hadis rivoyat qilmagan. Imom Muslim Buxoriyning shogirdi. Qilmagan, hadis rivoyat qilmagan. Nimaga desa ulamolar bu yerda ikkita sabab bor. Bittasi Imom Muslim san'atda Imom Buxoriy bilan tengda, san'atda Buxoriydan ko'ra yuqoriroq joydan olishni harakatida bo'lgan. Ya'ni sanada yuqoriroq, oliyroq bo'lsa Rasulullohga yaqinroq bo'ladi. Ikkinchisi Imom Buxoriyni Buxoriy haqlarida o'zlari ishonchli inson bo'lsalarda qilingan ta'nalardan qochish uchun ham rivoyat qilmagan. Ta'na bor muhaddislar tomonidan. Imom Zuhayl degan Naysoburni katta shayxi bor, muhaddis. Imom Zuhayl fin Naysobur Kamalik fil Madina degan maqol bor. Ya'ni Naysoburdagi Imom Zuhayl xuddi Madinadagi Imom Malikga o'xshaydi. Shunaqa kuchli odam bo'lgan. Ana shu Imom Zuhayl Imom Buxoriyni jarh qilgan. Ya'ni hadis olinmaydi undan degan. Sababi bu Allohning kalomi to'g'risidagi savolga berilgan javobdan barcha muhaddislar Naysoburni muhaddislarini ogohlantirgan. Buxoriydan hadis olganlar davr men jamoatimni tark qilsin degan. Hamma o'sha Buxoriydan hadis to'plab olgan odamlar o'zini hadisini chiqarib tashlagan, Buxoriyni jarh qilishgan. Imom Buxoriy Naysoburdan o'sha xavotir bilan chiqib ketayotganlarida yo'lda ikkita odam ko'radi Buxoriyni. Aytadiki, siz bizga hadis ayting deydi. Ikkita hadis aytadilar. Hadisni yozib olishadi. Keyin Naysoburga kirishgan paytida Buxoriy haqidagi gapni eshitgandan keyin hadis to'plamlaridan olib tashlashadi. Buxoriyga ham ta'na qilaydimi endi? Yo'q. Bu ulamolar o'rtasidagi o'ziga xos uslub bu. Imom Abu Hanifa hadis ilmida shug'ullanmaganlar. O'zlari aytganlar. Men deganlar kalom ilmini o'qidim. Qarasam, kalom ilmining oqibati faqat jadaldan iborat ekan. Faqat bahs, faqat jadal bo'lib ketar ekan tashadim degan. Qur'on ilmi bilan shug'ullandim. Qarasam, Qur'on ilmi bilan shug'ullansam, yosh bolalarga ta'lim berish bilan kunim o'tar ekan. Bu degani ilmni past sanash emas. Ko'proq manfaatliroq ilmga harakat qilish uchun aytganlar, keyin buni ham bunda to'xtab qolmadim deganlar. Keyin hadis ilmi bilan shug'ullandim deganlar, hadis ilmida ham zamonasining tengi yo'q. Mujtahid odam hadisni bilmasa mujtahid bo'la olmaydi. Islom ummati Abu Hanifani mujtahid ekanligini tan oladimi? Oladi. Bil ittifoqmi? Bil ittifoq. Demak, Abu Hanifa hadisda kamida 400 ming, 500 ming turuqni bilgan. Bilmasa mujtahid bo'la olmaydi. Hadis ilmi bilan shug'ullansam, qarasam odamlarni g'ibatiga qolib ketar ekanman deganlar. Chunki u jarh, bu ta'dil deb o'tirishlari kerak edi. Falonchi rivoyat qilgan u hadisi zaif, buniki yolg'onchi, bu leynul hadis, bu mudallis deb o'tirish kerak. Keyin fiqhni o'rgandim dedilar. Fiqh dedilar, jamiyatda odamlarning manfaati uchun eng kerak narsa ekanligini bildim va bunda mahkam bo'ldim deganlar va natija nima bo'lgan? Fiqhda mashhur bo'lganlari uchun hadis ilmi ulamolari Abu Hanifadan hadis olmagan. Boshqa ulamolar ham ta'dil jarh deydi. Jarh ma'nosi qanaqa? Hadis bilan shug'ullanmagan odamdan hadis olinmaydi deyishgan. Ya'ni hadis bilan mashhur bo'lmaganda bular. Hadis rivoyat qilish bilan vazifalari bo'lmagan. Shuning uchun Imom Buxoriy agar Imom Shofiydan ham rivoyat qilmagan Imom Buxoriy.
Nima bo'ladi? İmam Shofiyni ham jahl deymizmi? İmam Shofiy İmam Malik'ten hadis rivoyat qilmaydi misol uchun. İmam Malik'ni jahl deb bo'lmaydi. Men bu gaplarni misol uchun aytayapman, siz tushunishingiz uchun. Va aqrollar o'rtasidagi bunaqa muomalalarga tashqaridagi odamning aqli yetmaydi. Nima deyiladi? Tashaladi u gaplar. Aqron degani bir-biriga yaqin zotlar. Hadis ilmida sulton bo'lgan, hadis ilmini sultoni bo'lgan İmam Buxoriy mazhabning mujtahidi bo'lgan İmam Abu Hanifa bilan o'rtalarida nimadir gap bo'lsa tashaladi uni. Bizning ishimiz emas uni aralashlik. Bunga o'xshagan narsani ilm sifatida so'raganlarga javob shu. Endi siyosiy maqsadda so'raganlar ham bo'lgan. Nimaga? Hali aytganimizdek, Muhammad ibn Abdulvahob degan odam chiqqandan keyin Usmoniy xilofatiga qarshi ideologiya tashkil qilishgan Usulus Salasa, Navoqizul Islom kabi asarlarni yozishib, tog'ut deb Usmoniy xilofatini tog'utlikda ayblashgan. Usmoniy xilofati Maturidiy aqidasida Hanafi mazhabida bo'lgani uchun eng katta ta'nani shular boshlab bergan. Ular maqtaydi-da, ha deydi, lekin Misrda o'qigan birodarlar aytadi, Madinada o'qigan, Makkada o'qigan birodarlar Makkada dars o'tyapmiz deydi. Darsda Abu Hanifa bundoq degan, İmam Buxoriy sahih to'plamlarida mana bu gapni gapirgan. Hadisni olamizmi, Abu Hanifani gapini olamizmi deb dars berdilarkan. Bu dars bir kun berilmaydi deydi. Yillar mobaynida beriladi va oxir oqibatda Abu Hanifani hech kim yomonlamaydi darsda. Oxir oqibatda insonda orqa ongida shunaqa narsa shakllanadiki, aytadiki, Abu Hanifa din dushmani bo'lgan ekan degan tushunchaga borib qolinadi. Siyosiy qurbon shu. Gaplasangiz yo Abu Hanifani hurmat qiladi, lekin gap so'zidan qarasangiz Abu Hanifani bir tinga olmaydi. Qanaqa ma'noda bir tinga olmaydi? Yo mazhabga ergashmayman, to'g'ridan to'g'ri hadisdan olaman degan joyga olib borishadi. Bu uslub bu. Hadisdan to'g'ridan to'g'ri olarkan sen, Abu Hanifa hadisdan to'g'ridan to'g'ri olgan. U bizga usul qo'yib ketgan. Nimaga uni olmayapmiz? Ha, u mazhab. Ha, seniki mazhab emasmi? Seniki ham mazhab. Seni mazhabing emas, biz Abu Hanifani mazhabiga ergashimiz deyiladi. Siyosiy ma'noda eng katta hujum Abu Hanifaga bo'lgan. Siyosiy ma'noda. Eskidan ham. Nimaga desa, chunki Abu Hanifa ajam bo'lgan, arab bo'lmagan. Qolgan mujtahidlar arab. Ajam bo'lgan, bu yerda boshqa narsa ham bo'lgan. Ajam ma'nosida. O'shaning uchun davlatlar o'zlarini sistemalarini aqida bo'lsin, fiqh bo'lsin, usul asosiga qurgan. Hanafilik yer yuzini 70%'dan aşığı musulmanlarını 70%'dan aşığı amal kıladigan mazhab. Bunu tane kılış için 5%'ga barmaydı salafilik. 5%'ga uyadı tursun, 3-4%'ga barmaydı. Salafilik cüdeyem kem. Uşa salafilik bütün ümmet ergeşiyetken 1000 yıl mobaynıdı, 1400 yıl mobaynıdı. Dinini ogan joyini tana qilishgan siyosiy ma'nosini aytayapman. İlmiy ma'nosini yuqorida gapda keltirdim. Demak, u bundan hadis olmagan deyishlik ikki xil ma'noda. Bittasi hadis bilan shug'ullanmaganligi, ya'ni hadis bilan mashhur bo'lmaganligi uchun olmagan, ikkinchisi jarh deb bilgan. Ya'ni hadisda zaif deb bilgan. Chunki Tarixul Kabirda alohida aytgan Buxoriy, Abu Hanifa hadisi olinmaydi degan. Endi mana shu tana bilan Abu Hanifadan agar biz rahimahullohdan yuz o'giradigan bo'lsak, unda dinimizni mana shu uslub bilan juda ko'p narsasidan yuz o'girish kerak bo'ladi. Avvalam Abu Sumayyami degan bittasi bilan bahs qildik-ku. O'shanda ham unga aytdim men. Bunaqangi uslub bilan muhaddislarni uslubi bilan fiqhga qanday qilib muomala qilamiz? Noto'g'ri-yu. Muhaddisning uslubiga agar mahkam yopishadigan bo'lsak, Qur'onga ham ta'na yetadi. Nimaga? Hafs an Asim. Hafs Osimdan rivoyat qilgan. Xo'p, Hafs muhaddislar nazdida zaif. Hadis olinmaydi. Nimaga? Hadis bilan ko'p mashhur bo'lmagan. Qiroati jayyid bo'lgan qiroati olinadi. Rivoyat dünyada eng ko'p qiroat qilinadigan tariqa Hafs an Asim.
Mana shu qiroat qilinadi. Mana shu qiroatning roviylari nima? Muhaddislar nazarida zaif. Bu ularga ta'na sifatida ishlatilmaydi. Muhaddislarning o'zining uslubi bor. O'zining uslubi bor, bu uslubiga amal qiladi hadis masalasida. Lekin undan fiqh olish masalasida Abu Hanifa rahimahullohning mazhabi bor. Buxoriyning mazhablari yo'q. Buxoriy o'zlari mujtahid, o'zlari Buxoriyning fiqhini shakllantiradigan keyingi shogirdlari yo'q. Faqat hadislarni rivoyat qiladigan shogirdlar bor. Hadis ilmida gap bo'lishi mumkin emas. Buxoriyni oldiga tushadigan odam yo'q. Lekin fiqhda kimga murojaat qilamiz? Abu Hanifaga, Buxoriy mazhabiga hech kim murojaat qilmaydi. Aytadi, Buxoriyni bobini fiqh deydi, Buxoriy qaysi mazhabda bo'lgan ekan deydi, ba'zilar Shofiyga tortadi deydi, lekin mujtahid bo'lgan. Mazhab sifatida shakllanmagan. Demak, Abu Hanifadan hadis rivoyat qilmaganligini ikki xil javobi bor, ikkalasini sizlarga aytib berdik. Tushunarlimi?